assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh sizlar ibratli tv kanalidasiz kanalga obuna bo'lishni va videolar maksimal darajada tarqalishi uchun like bosishni unutmang unutmang biz siz uchun ishlaymiz qabriston mo'minlar bilan gavjum bir keksa ayol bandalikni bajo keltirgandi. go'rkov qabristonga mayitni dafn qilish uchun kelgan erkaklarga allanimalarni tushuntirar attang attang olloh kechirsin deb eshitilar eshitilmas bosh chayqab qo'yardi shovqin surolli bahs munozaralardan so'ng marhumni qabr qabul qilmayapti bu ketishda shomgacha qolib ketamiz bu banda qanday gunoh qilgan ekanki lahadga uch bora qo'ysak ham yer qabul qilmayapti ahli mo'minlar sizlar uning haqqiga duo qilib turinglar zora ollohning rahmi kelsa bu orada duoga qo'l ochgan erkaklardan biri astag'firulloh ilon ilonlar deb orqaga tisarildi mayitning ustida qoramtir ilonlar chirmashib olgan go'rkov ularni olib tashlashga harchand harakat qilmasin lahatning ichidan qaynab kelayotgan ilonlar ko'paygandan ko'payib borardi marhumning turmush o'rtog'i shu yerdami so'radi ilojsizlikdan go'rkov nimagadir avvalroq ko'rinish bermagan erkak sekin asta odimlab men deya javob berdi bu ayolning qanday gunohi borki yer qabul qilmayapti albatta bu allohga ayon olloh o'zi kechirsin ayolingiz birovning haqqiga xiyonat qilmaganmidi erkak Gorkovni chetga oldi va bundan 13 yil avval katta o'g'lim vafot etdi undan yodgor 3 farzand 2 o'g'il va 1 qiz qoldi o'g'limning vafotidan so'ng beva kelinim va nabiralarimga ayolimning munosabati o'zgardi oxir oqibat ularni uydan haydab soldi mahalla ko'y orasida qaddim bukildi keyin kichik o'g'limni olib chet elga ishlagani ketdim u yerda quruvchilik qilib nabiralarimga uy uchun pul to'pladim kichik o'g'lim esa kasbdosh do'stlari bilan cho'milishga ketgancha qaytib kelmadi izlamagan joyim qolmadi na tirigini na o'ligini topa oldim bu mudhish voqeadan keyin u yerda ham ishlay olmadim va yana toshkentga qaytdim ayolimga nabiralarimga uy olib berish uchun ishlab topgan bor budimni berdim men ahmoq unga ishonibman u esa pullarga qizim saidaga tilla taqinchoqlar olib beribdi pulning qolgan qismini esa o'z ehtiyojlariga sarflab yuborgan men qizimga onang yetimni haqqini yulib senga tilla zanjir olib bersa olaverasanmi axir ular jigarlaringni bolalariku ularga rahming kelmaydimi desam u kelin begona nabiralaringiz esa katta bo'lsa yo'lini topib ketadi deb javob qildi bu voqeadan so'ng uydan bosh olib chiqib ketganman aslida qizimning bu gapiga tarsaki tortib aqlini kiritib qo'yishim kerak edi menga ham osonmas bir o'g'lim vafot etdi biri dom daraksiz yo'qoldi balki o'shanda ayolim norasidalarni uydan haydamaganda men ishlagani ketmasdim o'g'lim ham yo'qolmasdi nabiralarim esa o'z ota uyida ulg'ayardi va ayolimni so'nggi manzilga bu kabi ayanchli holda kuzatmas edik menku undan roziman ishqilib olloh rozi bo'lsin olloh kechirsin rahmi kelsin bu gaplarni eshitgach go'rkov chuqur xo'rsindida bandasining gunohlarini Allohning o'zi kechirmasa biz ojizmiz har qalay qiz bo'lsa ham farzandingiz bor ekan har kuni kelib onasi uchun Alloh roziligi uchun qur'on tilovat qilsin mayitning ustidagi ilonlar Allohning amri bilan kelgan ular yetimning haqqini so'rash uchun ayolingizni chirmab olgan yer esa bir paytlar ayolingiz yetim bolalarni haydagani uchun unga ham joy bergisi yo'q birozdan so'ng yana jannoza namozi o'qildi go'rkov to'planganlarga bir varoq qog'oz tarqatdi va shu duoni baland ovozda o'qiysiz dedi atrofdagilarning ko'zidan duv duv yosh oqardi biz ham sening huzuringga borguvchimiz gunohlarimizni kechir otasidan go'rkovning aytganlarini eshitgan qiz onasi uchun duo qilishga qabristonga keldi ne ko'z bilan ko'rsinki yer uni hamon qabul qilmagan qabr ustida mayitni itlar talayotgan edi qiz shu zahoti o'z o'limini ham onasining gunohiga sherik ekanligini qachonlardir shu ahvolga tushishini o'ylab dahshatga tushdi va qilgan gunohlari uchun tavba qildi yetimning haqqi yetti daryoni quritar degan gap naqadar to'g'ri ekanligiga amin bo'ldi ularni haqqini bugunoq qaytaraman oyim bergan taqinchoqlarni akamning yetim bolalariga beraman ularni o'z ota uyiga olib kelaman o'yladi o'zicha qiz oradan yarim soat o'tib ota yana bir mudhish xabarni eshitdi qizingiz avtohalokat tufayli halok bo'ldi <sighs> dunyoning ishlarini qarang